Assalomu alaykum, ommalaringizga yana bir bor. Bugun 28-may, 25-yil. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Tayyor bo'ldi. 2,5 metrlik ikkita quruq ko'rpachamiz, ikkita yastig'i, ikkita lo'lasi chimildiq taki uchun po'paklik. 4 ta yashil oq quruqchalik yastiqlarimiz, 6 ta qizil oq quruq yastiqlarimiz, koreyskiy satindan бордовый qizildan ikkita katta ko'rpa, ikkita keng ko'rpamiz, спальный ga mos keng ko'rpalarimiz. Mana yig'ilishlariga e'tibor beringlar, bir xil razmeri. Темный синий корейский satinimizdan ham ikkita katta ko'rpa, ikkita keng ko'rpalarimiz. И polni ikkita dasturxonchalariniki, 4 ta 2,5 metrlik серый цвет dasturxonlarimiz, ikkita вышивка lik sezandimiz, ko'ki, qizili sizlarga ko'rsatib o'tganman tikilish jarayonini. Ikkita esa taftadan 2,5 ga 2,5lik sezandilarimiz. Bular hammasi bitta kishini zakasi. Nasib bo'lsa bugun chiqib ketadi G'ijduvonga. Iloyim yaxshi kunlariga ishlatsinlar.